ishladim. Zo'r bo'ldi. Haqiqatda zo'r. Nima ochilib, chetayatim ochiladi. 2 3 kun gramalaman. Keyin oxiri ayiqlardan pullab o'zim olishib ketdim. Yutorgan. Boshingizga muammolar tushganda, muammoni yechishdan oldin boshqalarni muammosini yechsiz, o'zingizning muammoingiz kichikroq ko'rinadi, oson yechasiz. Keyin har doim hayotni zerikarli tursa, o'zingizni ishga buyuring. Ishlagansangiz, Xudoim kuch-qudratni beradi, imkoniyatni beradi, ham ishlaysiz, ham jalb bo'lasiz, uzoq umr ko'rasiz va sog'lom bo'lasiz. Salomatlikda asosiy garovi imkoniyatingiz yetgan darajasida ham jismoniy ham ma'naviy biror ish bilan band bo'lish kerak va birovning muammosini yechish kerak. Kelishdingmi? Alloh shifo bersin.